Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Yangi kun, yangi voqealar. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar quyidagilardan iborat. Shu hafta Washingtonda AQSh davlat kotibi, mudofaa vaziri va prezident maslahatchilari bilan uchrashgan Isroil mudofaa vaziri Yoav Gallant Isroil-Livan chegarasidagi vaziyat va Isroilning Hizbulloh harakati bilan ixtilofini muhokama qildi. Oq uy G'azodagi mojaro jug'rofiyasining kengayishidan, Hizbulloh bilan to'g'ridan-to'g'ri urush boshlanib ketishidan xavotirda. Shunday bo'lgan taqdirda Eron chetda qolmasligi haqida AQShni ogohlantirdi. Hizbullohning provokatsiyalari Isroil va Livan xalqini o'zlari istamagan va Livan uchun fojiali bo'ladigan urushga yetaklamoqda, dedi AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Gallant bilan uchrashuv chog'ida. Isroil vaziri bunday to'qnashuv yaqin sharqqa ta'sir qilishini aytdi. Shimolda xavfsizlikni o'rnatib, hozirgi voqelikni o'zgartirishga, chegara hududdagi jamoalarimizni uylariga qaytarishga shaymiz, dedi u. Hizbulloh bilan o'q almashinuvlari sabab Isroil shimoli va Livan janubidan aholi evakuatsiya qilingan. BMTning gumanitar masalalar bo'yicha rasmiysi Yasmina Guerda G'azodagi ayanchli ahvolga diqqat qaratdi. None of them have. G'azoliklar yashash sharoitidan mahrum. Ular tirik qolishga bazo'r harakat qilyapti, deydi u. AQSh davlat departamentiga ko'ra, G'azoga yuborilayotgan gumanitar yuk karvonlarining katta qismi manzilga yetib bormayapti. Yo'lda talon-taroj qilinmoqda. Vazirlik so'zlovchisi Matthew Millerning aytishicha, G'azo ahli azobiga chek qo'yish uchun urushni to'xtatish kerak. NATOga a'zo davlatlar Niderlandiya bosh vaziri Mark Rutteni alyansning keyingi rahbari lavozimiga sayladi. Ruminiya prezidenti Klaus Yohannis ikkinchi nomzod edi, biroq u o'tgan hafta poygadan chiqishga qaror qildi. Rutte yangi lavozimga 1-oktyabrda kirishadi va 10 yil bosh kotiblik qilgan Jens Stoltenbergning o'rnini egallaydi. Ruttening nomzodini AQSh, Britaniya, Fransiya va Germaniya kabi alyansning yirik davlatlari qo'llab-quvvatladi. Sharqiy Yevropa mamlakatlari keyingi bosh kotib ilk bor ularning hududidan bo'lishini istagan edi. Rutte Rossiya prezidenti Vladimir Putinning ashaddiy tanqidchilaridan, Ukrainani qattiq qo'llab-quvvatlab keladi. Bu o'rtada xalqaro jinoiy sud Rossiya sobiq mudofaa vaziri Sergey Shoygu va Rossiya qurolli kuchlari bosh shtabining boshlig'i general Valeriy Gerasimovni Ukrainada harbiy jinoyatlarda ayblab qidiruvga berdi. Sudga ko'ra, Shoygu va Gerasimov 2022 yil oktyabrdan 2023 yil martining deyarli yarmigacha Ukrainaning elektr infratuzilmasiga raketalar bilan zarba berishni buyurgan. Shoygu yaqinda xavfsizlik kengashi kotibi lavozimiga o'tkazildi. Kreml xalqaro jinoiy sud qarorini qoralab, uning vakolatini tan olmasligini bildirdi. O'tgan yili sud prezident Putin va Rossiyaning bolalar huquqlari bo'yicha ombudsmanini ham hibsga olishni buyurgan. Rossiya Ukrainaga hujumlarini davom ettirar ekan, Birlashgan Arab Amirliklari vositachiligida seshanba kuni taraflar asir almashdi. 31 may kuni 75-tadan harbiy mahbus almashilgan edi. Bu gal 90-tadan. Unda ham amirliklar o'rtaga tushgan. Keniyada soliqlarni ko'tarishni ko'zda tutgan qonun loyihasiga qarshi norozilik namoyishlari zo'ravonliklarga aylanib ketdi. Poytaxt Nayrobida politsiya parlament binosini ishg'ol qilmoqchi bo'lgan namoyishchilarga o'q uzib, 5 nafarini o'ldirgan, o'nlab odam yaralangan. Milliy majlis binosiga kirishga muvaffaq bo'lgan ayrim namoyishchilar prezident William Ruttoni iste'foga chaqirdi. Davlat rahbari fuqaro xavfsizligi ustuvor vazifa ekanini aytib, zo'ravonliklarda xavfli jinoyatchilarni aybladi. Keniya demokratiyasiga, qonun ustuvorligiga, konstitutsion institutlar yaxlitligiga misli ko'rilmagan hujum uyushtirildi. Bir guruh uyushgan jinoyatchilar qonunga bo'ysunuvchi fuqarolar orasiga kirib oldi, dedi Ruto.
Mamlakatning yirik qarzini yengillashtirish maqsadida parlament soliqlarni oshirishga qaratilgan qonun loyihasini tasdiqladi. Hukumat soliqlardan 2.7 milliard dollar ko'tarishga umid qilgan edi. Xalq bundan norozi. Soliqlar usiz ham yuqori. Maoshlarimizga, xarid qilinuvchi mahsulotlarga soliq to'laymiz. Shundan keyin ko'p pul qolmaydi, deydi bir odam. Keniya mudofaa vazirligi politsiyaga yordamga askarlar safarbar etilganini bildirdi. Nairobi ko'chalarini hozir xavfsizlik kuchlari qattiq nazorat qilmoqda. Mamlakatda tartibsizlik va zo'ravonliklarning oldini olish maqsadida prezident Ruto chorshanba kuni parlament tasdig'idan o'tgan qonunni imzolashdan bosh tortdi. Ruto xalq dardiga va fikriga quloq solib shunday qilganini aytdi. Politsiya o'qidan o'lgan namoyishchilar oila a'zolariga hamdardlik bildirdi. To the people of Kenya. WikiLeaks sahifasining asoschisi Julian Assange AQShning Tinch okeanidagi Saipan orolida tashkil etilgan sudda Qo'shma Shtatlar hukumati unga qo'ygan ayblovlarning birini tan olishi ketidan ozod etilib, vatani Avstraliyaga qaytib ketishga muvaffaq bo'ldi. Washington bilan kelishuv asosida Assange endi Amerika qamog'ida o'tirmaydigan bo'ldi. AQSh so'nggi bir necha yildan beri faolni ekstraditsiya orqali Amerikaga yetkazib, sud qilishga va jazolashga urinib ko'rdi. Biroq Britaniya sudidagi huquqiy tortishuvlar uzoqqa cho'zildi va Washington Assange bilan kelishishni afzal ko'rdi. Unga ko'ra Assange qamoqda 5 yil o'tirishi kerak, biroq Britan qamoqxonasidagi jazo muddati hisobga olinib, u ozod etildi. 2010-yilda WikiLeaks Amerikaning Iroq va Afg'onistondagi urushlariga doir 100 minglab diplomatik telegrammalarni internetda tarqatgan. AQSh nazarida Assange'ning ushbu harakati Amerikaga xorijdan axborot uzatgan ma'lumotchilari hayotini xavf ostiga qo'ydi. Assange sudda so'zga chiqib, jurnalist sifatida va AQSh konstitutsiyasining so'z va matbuot erkinligini kafolatlovchi birinchi tuzatishi himoyasi ostida qo'lga kiritilgan ma'lumotlarni chop etishni mumkin deb o'ylaganini, ammo bu bilan josuslik haqidagi qonunni buzganini tan olishini aytdi. Assange suddan chiqib Avstraliyaga yo'l oldi. Canberra aeroportida uni iliq kutib olishdi. Otasi rafiqasi bilan ko'rishdi. Rossiyaning Yekaterinburg shahrida amerikalik jurnalist Evan Gershkovich ustidan sud boshlandi. Muxbir josuslikda ayblanyapti. Prokurorga ko'ra, Wall Street Journal gazetasining 32 yashar muxbiri AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi ko'rsatmasiga ko'ra, Rossiyaning Ukrainadagi urushi uchun tank ishlab chiqaruvchi korxona haqida ma'lumot to'plagan. Gazeta va Gershkovich barcha ayblovlarni inkor etyapti. Faqat muxbirlik bilan shug'ullanganini ta'kidlayapti. AQSh hukumatiga ko'ra, Rossiya Amerika fuqarosini asossiz ayblamoqda va garovda ushlab turibdi. Sud yopiq eshiklar ortida o'tkaziladi. AQSh elchixonasining vakili yoki muxbirning oila a'zolari unga kiritilmaydi. Jarayon bir necha oyga cho'zilishi mumkin. Aybdor topilgan taqdirda Gershkovich 20 yilga qamalishi kutilmoqda. Biroq xabarlarga ko'ra, AQSh va Rossiya muxbirni ozod etish xususida muzokara olib bormoqda. Aziz do'stlar, sizga yetkazmoqchi bo'lgan lavhalar va xabarlarimiz mana shulardan iborat. Kelgusida ko'rishguncha omon bo'ling.